Dronlarni loyihalash va ekspluatatsiya qilish yo'nalishi uchun 4-chi semestrda o'qitiladigan elektronika va sxematexnika, raqamli qurilmalar va mikroprotsessorlar fanining sxematexnika qismi. 16-chi mavzu suyuq kristalli indikatorlar. Mavzu bo'yicha o'tamiz. Suyuq kristalli indikatorlarning ishlash tamoyili, suyuq kristalli indikatorlarning ishlash rejimlari, suyuq kristalli indikatorning parametrlari, suyuq kristalli indikatorlar asosida rangli tasvirni shakllantirish va suyuq kristalli indikatorlar uchun boshqaruv kuchlanishini shakllantirish, suyuq kristalli indikatordan dinamik indeks indikatsiyasiga xususiyatlari. Suyuq kristalli indikatorlar. Hozirgi zamon talablarida kelib chiqqan holda eng keng tarqalgan indikatorlardan bo'lib suyuq kristalli indikatorlar. Agarda manfiy harakatlardagi ishlash talab etilmasa, hisoblanadilar. Suyuq kristallning o'zi kimyo olimlariga 1888-yildan beri ma'lum bo'lgan, ammo ularning amaliy qo'llanishi 1960-yillardan boshlangan. 1990-yilda Denjin olimi suyuq molekul kristallarning nazariyasi uchun Nobel mukofotiga sazovor bo'lgan. Suyuq kristalli indikatorlarning ishlash rejimlari. Moddaning katta qattiq holati bilan izotrop suyuq holatlari orasidagi mezofazasi suyuq kristall termini bilan belgilanadi. Shu bilan birga mezofaza shunday fundamental xususiyatlarga egaki, ularda ikkala materiyaning xususiyatlari namoyon bo'ladi. Suyuq kristallar bir tarafdan xuddi izotrop suyuqlik kabi o'quvchan xususiyatlarga ega bo'lsa, boshqa tarafdan molekullarning joylashuvida ma'lum bir tartibga kristall kabi bo'ladilar. Odatda suyuq kristalli displeylar qalinligi 20 mikrometrdan oshmaydigan shisha chetirlari o'zgina balandlashtirilgan maxsus shisha patnis ko'rinishda bo'lib, uning ichiga suyuq kristall joylashtirilgan bo'ladi. Suyuq kristalli displeyning o'zi bir necha qavatlardan tashkil topgan bo'lib, asosiy roli ikkita shisha panellarni o'ynadi va ularning orasiga suyuq kristall joylashtirgan bo'ladi. Panellarni o'ziga naqshga o'xshash qoplamalar hosil qilinadilar. Bu qoplamalar shisha yuzasini ustiga shaffof plastikadan yasalgan yupqa plonkani joylashtirib, so'ngra shu plonkaga maxsus yo'llar bilan ishlov beriladi. Natijada suyuq kristall molekullarning orientatsiya yo'nalishlari yuqori paneldan pastki panel tarafga 90 gradusga o'tiradi va shu yo'l bilan keyingi rasmda ko'rsatilgan yorug'lik nurining kutublanish tekisligini aylanishga erishdilar. Tasvirning o'zi suyuq kristall displeyning usti va tagida joylashtirilgan kutublarning plyonkali yordamida shakllantiriladi. Quyidagi slaydda ko'ramiz. Suyuq kristall bilan yorug'lik nurning kutublanishining aylanishi. Tepasi yuqori shisha qavati. Keyin suyuq kristallni molekullarning qavatlari va pastga shisha qavati. Mana shunaqa nur o'tadi. Shisha panellarga yupqa qavat metal joylashtirib, uning yordamida elektrodlar hosil qilindilar va shu elektrodlar kuchlanish uzatilsa, suyuq kristallik molekulari elektromaydon bo'ylab yoyilib, kutublanish tekislinik aylanishi yuqoladi va yorug'lik nuri ko'rsatilgan keyingi slaydda polarizatsion plyonkalardan o'ta olmay qoladi. Odatda detektorning aylanishi uchun kerakli kuchlanishning qiymati 2-5 voltgani tashkil etadi. Eng asosiy elektromaydonning ta'siri molekulaning dipol momenti bilan bog'liq bo'lmaydi va shuning uchun maydonning yo'nalishiga bog'liq bo'lmaydi. Quyidagi slaydda elektr maydoni mavjud bo'lmagan holatida yorug'lik nurni suyuq kristalli bo'ylab o'tishining sxemasi. Quyidagi slaydda elektr maydoni ta'sirida yorug'lik nurni suyuqlik kristall bo'ylab o'tishining sxemasi. Farqini mana ko'ramiz. Aylana bo'ladi, tekis o'tadi. Suyuq kristalli indikatorning ishlash rejimlari. Suyuq kristalli indikatorlar asosiy ikkita rejimda yorug'lik nurni
aks ettirish rejimda va o'zidan o'tkazib yuborish rejimda ishlaydilar. Suyu kristalli indikatorini effekt rejimi bo'lib, aks ettirish rejimi hisoblanib, bu rejimda quyosh yoki yorug'lik lampalari kabi tashqi yorug'lik nuri manbalaridan foydalanadi. Suyu kristalli indikatorlar asosiy ikkita rejimda yorug'lik nurini aks ettirish va o'zidan o'tkazib yuborish rejimida ishlaydi. Suyu kristalli indikatori effektiv rejim bo'lib, aks ettirish rejim hisoblanish. Bu rejimda quyosh yoki yorug'lik lampalari kabi tashqi yorug'lik nuri manbalaridan foydalanadi. Indikatorning eng asosiy parametri bo'lib, relaksatsiya vaqti deb hisoblanadi. Ya'ni elektr maydoni uzilgan va keyingi suyuq kristal molekullarini boshlang'ich holatiga qaytish uchun kerak bo'lgan vaqt deb hisoblanadi. Bu vaqt molekullarning aylanish bilan aniqlanib, 33 dan 50 mikrosekund tashkil etadi. Bu ko'rinishdagi vaqt turli xildagi indikatorlarning ishi uchun yetarli deb hisoblanadi. Ammo lekin kompyuter monitori ishi uchun kerakli vaqtda bir necha marotaba ko'proq deb hisoblanadi. Relaksatsiya vaqti suyuq kristalli indikatorning haroratiga juda qattiq bog'liq bo'lib, aynan relaksatsiya vaqti bilan suyuq kristalli indikatorlarning minimal ishlash harorati aniqlanadi. Suyuq kristalli indikatorning yana bitta muhim parametrlardan bo'lib, tasvirning kontrastligi hisoblanadi. Normal haroratda tasvirning kontrastligi bir necha yuzlarga teng bo'ladi. Haroratning ortishi bilan tasvirning kontrastligi pasayadi, barardi va harorat 50 gradusdan etganida tasvir deyarli aniqlanadigan darajaga yetadi. Keyingi suyuq kristalli indikatorini xarakterlovchi parametrlardan bo'lib, bu tasvirning ko'rinishi burchagi hisoblanadi. Suyuq kristalli indikatorining ko'rinish burchagi indikatsiyaning dinamik rejimi oraliqlariga chambarchos bog'liq bo'lib, oraliqning masofa qanchalik katta bo'lsa, indikatorning ko'rinish burchagi shunchalik kichik bo'ladi. Suyuq kristal indikatorlar asosida rangli tasvirni shakllantirish. Odatda rangli suyuq kristalli indikatorlar matritsa ko'rinishida yasaladilar. Bu matritsadagi elementlarning kichik hajmlarida ulardan raqam ko'rinishidagi yoki harf ko'rinishidagi belgilari shakllantirish mumkin. Bundan tashqari ulardan ixtiyoriy tasvirlarni hosil qilish mumkin. Tasvirning har bir elementi piksel 3ta bir-biriga yaqin joylashtirgan elementlar ko'rinishida yasalib, shu elementlarning har birini ro'parasida o'ziga tegishli bo'lgan yorug'lik filtrlar joylashtiriladi. Ko'k, qizil va yashil. Eng oddiy ko'rinishda tasvirning bitta elementiga uzatilayotgan 3 bitta yordamida shu elementning 8ta turli ranglarni shakllantirish mumkin. Suyuq kristal indikator uchun boshqaruvchi kuchlanishni shakllantirish. Suyuq kristal indikator ishning alohida xususiyatlaridan bo'lib, unga o'zgaruvchan kuchlanishni berilish kerakli hisoblanadi. Bu holat suyuq kristalli indikatorga o'zgarmas kuchlanish berilganida, suyuq kristallik elektrolizi yuzaga kelib, indikatorning ishdan chiqishiga olib keladi. Suyuq kristalli indikatorning ishi uchun kerakli kuchlanishi matematik elementlar shakllantirishdilar. Shuning uchun tasvirni shakllantirish uchun odatda oraliqlarni 2ga teng to'g'ri turbukchak to'lqinlashtirishdan foydalanadi. Har bir vaqt moment elektrodlarda orasidagi kuchlanish molekullarini elektr maydonining kuch chiziqlari bo'lib taxlanishiga undaydi. Kuchlanishning qutblarini doimiy o'zgarishi molekullarni bir u bir bu elektrod tomoniga harakatlanishga olib keladi. O'rtacha bitta joyda qolishni ta'minlaydi va natijada suyuqlik kristallik elektroliz vujudga kelmaydi. Quyidagi slaydda ko'rsatilgan suyuq kristallik yacheykaning ayoqchalarining kuchlanishning vaqt diagrammasi. Agar suyuq kristalli indikatorning yacheykasini shaffof ko'rinishda qoldirishi kerak bo'lsa, unda uning ayoqchalariga sintfazaviy kuchlanish berilishi kerak. Bu holda suyuq kristalli indikatorning elektrodlari orasidagi potensial farqi 0 ga teng bo'ladi. Keltirilgan ishlash tavsifini amalda qo'llaydigan bo'lsak, suyuq kristalli indikatorning kontrollerini inkor yoki matematik elementlardan foydalangan holda yig'ilishi mumkin.
Quyidagi slaydda ko'rsatilgan 7 segmentli suyuq kristalli indikator kontrollerning prinsipial sxemasi. U iborat T-triggerdan, LCD, light coderdan va mantiqiy elementlardan. Suyuq kristal indikatorlarda dinamik indikatsiyaning xususiyatlari. Odatda suyuq kristallari indikatorlardan dinamik indikatsiya xokatorlar bo'yicha amalga oshiriladi. Динамик индикация учен мульджанген индикаторларге электродларын жойлашу схемасыге мысол кілтірілген. Бу схемада уч каторда фойдаланынген болып, айнан шу каторларыга асосланып динамик индикация амалге ошырылан. Патак хам бит текслик курынышда ясалмаген. Бу ерда патакник электродларге кора ранг билан курсатылген. Маумот сигналлары узатылардылар. Quyidagi slaydda ko'ramiz. Suyuq kristal indikatorlarda elektrodli joylashni namunaviy sxemasi. Har bir elektrod o'zi harf bilan yoki nomlangan. Eng oddiy holat uchun dinamik indikatsiya signallarini shakllantirish uchun 3 pog'onali kuchlanishdan foydalanish kerak bo'ladi. Kuchlanishning 3-chi pog'onasi shakllantirish uchun rezistorli bo'g'ichdan foydalanish bo'lsa, bu bo'g'ich raqamli sxema manbasining yarmini olish imkoni beradi. Quyidagi slaydda ko'rsatilgan suyuq kristal yacheyka qatorlarining chiqishlardagi kuchlanishning vaqt diagrammasi. Mos keluvchi segmentning mos keluvchi qatorda tanlovi amalga oshirish uchun signalning fazasiga mos yoki qarama-qarshi fazadagi signalni segment kolonkasiga o'tkazish kerak. Misol uchun, agar indikatorda A va D segmentlarini aks ettirilishi talab etilib, ammo segment G'ni shaffof holda qoldirish kerak bo'lsa, suyuq kristal yacheykasi ikkinchi ustundagi kuchlanishning vaqt diagrammasi. Kelinglar, vaqt diagrammasining rasmda kadrining birinchi qismida signal birinchi qator tenglamasi signalga teskari kadrning ikkinchi qismida esa signal ikkinchi qator tanlamasi signaliga sinfazni ko'rinishda bo'ladi. Kadrning oxirgi qismida esa u uchinchi qator tanlama signaliga